Mexanizatsiyalar unutganingizdandir-da. Yo'q, yo'q, yo'q. Mexanizashtirolmagan. Kartoshkani mexozat borib aytgan ekan, shokolad bitayim. Nima tez aytishgan, Abduhay chiqaylik. Ne, man nametman, man nametman. Assalomu alaykum hurmatli samarqandliklar, barchangizga kirib kelayotgan 2026-yil muborak bo'lsin. Bugun biz ajoyib bo'lgan bir o'yin o'tkazamiz. O'yinimizda g'olib bo'lganga bittadan shokolad beramiz. Kuzatib boring, qiziq bo'ladi. Assalomu alaykum, kirib kelayotgan yangi yilingiz bilan. Hozir biz bitta viktorina o'tkazyapmiz. Agar so'zni qaytaraman, to'g'ri qaytara olsangiz agar sizga bitta shokolad beraman. Qatnashasizmi? Qatnashamiz ha. Mexanizatsiyalashtira olmaganligingizdandir-da. Mexanizatsiyalashtira olmaganingizdandir-da. Bitta so'zi qolib ketyapti. Qishda kishmish pishmasmish, kishmish pishsa qishmasmish. Uni faqat tez aytish kerak, paftor qilaverish kerak. Uni topolmayman, aytolmayman. Mexanizatsiyalashtira olmaganligingizdandir-da. Mexanizatsiyalashtira olmaganingizlardandir-da. Qishda kishmish pishmasmish, kishmish pishsa. Qishda kishmish pishmasmish, kishmish pishsa qishmasmish. Молодец. Mana. Bitta. Biz o'ljalarni qidirishda davom etamiz. Yakta bozi boz qaysamda qatnashgani mexozatmi borib aytgan ekan, shokolad bitayim. Так, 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 так. Понятно? Нет! Bozi yakta gapa повторкаga dondakor, to'g'ri shahdagar shokolad bitayim. Ne monaydi. Mexanizatsiyalashtira olmaganligingizdandir-da. Yo'q, qaytarolmayman. Biz yoshlar kutgandik, bilgandik mana shunday o'zgarishlar bo'lishini. Assalomu alaykum. Bu kim edi bu endi? Tochkan xo'jayinimi bu? Mexanizatsiyalashtira olmaganligingizdandir-da. Mexanizatsiyalashtira olmaganligingizdandir-da. Mexanizatsiyalashtiriolmaganligingizdandir-da. Qishda kishmish pishmasmish, kishmish pishsa qishmasmish. Aytgani? Ikkinchi marta viu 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 dedida, paq dedida, var etib Qishda kishmish pishmasmiz. Ha, pishsa qish kishmish, qish. Mexanizatsiyalashtira olmaganligingizdandir-da. Mexanizatsiyalashtira olmaganligingizlardan-da. Ina faqat tez kutan dakor. Sishish six shashlik. Sishish six shashlik, sishish six shashlik. Jamburgda darkor. Sishish six shashlik, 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 sishish six shashlik. Bobochi oppoq peshonasi yova, hashachining nanada, hashachining hatta. Молодец. Aysha. Mexanizatsiyalashtira olmaganligingizdandir-da. Mexanizatsiyalashtirilmol, короче, nima aka. Mana qishda kishmish pishmasmish, kishmish pishsa qishmasmish. Да что ты, черт побери, такое несешь? Qishda kishmish pishmasmish, pishsa qish. Mexanizatsiyalashtira olmaganligingizdandir-da. Mexanizatsiyalar Mexanizatsiyalashtira olmaganligingizdandir-da. Mexanizatsiyalashtira olmaganliklaringizdandir-da. Qishda kishmish pishmasmish, kishmish pishsa qishmasmish. Qishda kishmish pishmasmish, kishmish pishsa qishmasmish. Siz bajardingiz? Ha, bo'ldi, bo'ldi, mana. Salomat bo'ling. Yangi yillaringiz bilan. Mana viktorinamiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Barcha ishtirok etganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Agar sizda ham ana shunaqa qiziqarli so'zlar bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring. Bu safargi videoga ushbu so'zlarni ishlatamiz. 2025-yilda amalga oshmagan orzularingiz albatta 2026-yilda amalga oshsin deymiz. Barchalaringizni kirib kelayotgan 2026-yilingiz bilan. Xayr, omon bo'ling.